Sizni turli xil kasalliklar va ishdan charchoqlar qiynamoqdami? Tez asabiylashish, holsizlik, suringali kasalliklardan aziyat chekyapsizmi? Maroq bilan shahardan uzoqda dam olmoqchimisiz? O'zingizga dam berish vaqti yetdi. Shunchaki Yangiobod sanatoriyasida o'z joyingizni band qiling. Malakali shifokorlar, turli xil kasalliklar uchun maxsus muolajalar, yuqori sifatli servislar, shinam xonalar, mazali taomlar, sog'lom ozish jarayonlari, sport bilan shug'ullanish uchun sharoitlar, toza ob-havo va tinchlantiruvchi muhit uchun aynan bizni tanlashingiz kerak. Sanatoriyasida kutib qolamiz.